Yo, barchaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan yana men O'zbek Official, Uzbek Official do'stlar. Sizlar bilan bugun biz hozir Hunt Game o'ynaymiz. Hunt degan o'yin o'ynaymiz. Hozir bu o'yinda biz juda ham ajoyib o'yin ko'rsatishga harakat qilaman. Bu o'yinni biladiganlar ham bo'lsa kerak. Bu o'yinda men любой bitta predmetga aylanaman va odamlar meni topib o'ldirish kerak bo'ladi. Mana shular meni topib, hozir mana men stolga aylandim. Ular meni topib o'ldirish kerak bo'ladi. Так, boshladik unda qani. Do'stlar, agar YouTube kanalimda yangi bo'lsanglar, obuna bo'lib qo'yinglar. Iloji boricha obunachimiz hech bo'lmasa 10 ta bo'lsin do'stlar. Anaqa o'ynaydi odam sezmayapti. Agar mana bu o'yinda mana shu son tugagandan keyin mening ustimda, ya'ni nimalar paydo bo'lib qoladi, stiker. Agar shu stikerni ko'rib qolsa, demak meni ular tepamdagi stikerni ko'ra oladi. Mana masalan. Mana. Так, так, так. Tez tuga. Tugadi. Так, biz yana kirdi odam. Hop turamiz. 15 sekund qo'shib bitdi. Eh. 2 sekund ham. Kill me deb yozibdi bitta брат. Mana. Meni o'ldir demoqchilar что-то. Biz ham o'zibidan salom deymiz. O'zbekistondan salom. O'zbekistondan salom. Meni ochyapti. Yo'q, qoch. Bilib qoldi что-то. Yo. O'ldim. Yana bitta tirilama. Desam mumkin emas. Vaqti kam ekan. Iltimos chidab beringlar do'stlar. Chidanglar. Chida. Yutamiz. Bitani chidani iltimos. Bitani chidani. Ujma, mana turibman mana o'zbek abu. Ana yutdik. Предметы победили. Janim. Do'stlar, kanalga obuna bo'lib qo'ying iltimos. Endi biz ularni topib ulgurishimiz kerak bo'ldi. Unga tushunib olgan bo'lsa, anaqa bo'lsam ketdi biz do'stlar. Endi tushunib olgansizlar, endi ancha tushunasizlar. Yo'q. Topishimiz kerak hozir ularni. Kofe bo'lishi mumkinmi? Janim ketadi agar yanglishsam. Mana 100da 95 qoldi. Yana ana odam. Ana stol. Stol, nima qilmoqchisan? Mendan qochib keta olmagan. O'q tugamay qoldi. Ha. O'ldi. Mana shu yerda ham kimdir borda deb. O'ldir, o'l. Akang o'ldirdi. O'zbek Abu. Bitta Abu Anu degani kelib xalaqit berdi. Nechinchida turibmiz biz? Mana 3-da turibmiz. Yoni Anu degani 93da turibdi. O'tib ketishga harakat qilamiz. Do'stlar, albatta sizlar totib o'ynab ko'ringlar, sal ovozim bolalar to'g'ri. Sizlar ham totib o'ynab ko'ringlar, do'stlar, zo'r o'yin bu. Eng yaxshi ko'rgan o'yinlarimdan biri. Agar 50 tadan o'tib 60 ta obunachimiz bo'lsa, do'stlar, biz stream qila olamiz. YouTube tomonidan do'stlar obuna bo'lsani, iloji boricha tezroq stream qilishga harakat qilaman. Rost obuna qo'ying. Yana odam uni. Tualet bu yoqqa kel. O'l. Ana va o'l. Yana. Dila. Yaqin yana odam topishimiz kerak. Yo'q, baratda. Что-то mana yerdagini bor, birinchi bo'lib o'zim o'ldiruvdim. Yonimdagi sheriklarim xalaqit berdi. Охотники победили. Biz yutdik do'stlar. Obuna qo'yinglar do'stlar. Ano degani o'zi bu nima? Like bosmayman. Men like bosmayman. Kelinmi chopdi bu. Like bosmayman. Like bosmayman. Ha, ajab bo'pti. Kelib stol bo'lamanmi? Burger bo'lmaymanmi? Yana eng yomon ko'rganim mana stol. Kofega aylandim. Kofe. Qoch! Yo'q, bu Boymurod. Qoch, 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 qoch. O'lma, iltimos. Aa! Mayli. Qayta tirilaman-ku. Janim kam ekan, yana bitta ilishim kerak edi, ammo menda qolmabdi. Eh. O'yinni chep yuboramiz, nima qilardik? Покинуть игру. Do'stlar, короче, kanal reklama bo'lmay qolgur.